Ko'nglingizga kelyapman. Sizni chaqirmadim-mi? Tomoshabinlarni chaqiryapman. Ha, tomoshabinlarni. Albatta. Zaldagilarni. Duodagilarni. Zaldagilar yaqinroq kelaveradi. Yaqinroq kelib. Mana chiqib oldi. San chiqib oldingiz. Mana birorta bir tomosha ko'rsatsam bo'ladimi? Yo'q, masala vazligi. Siz tomoshabin emasmi? Bo'lmasam O'yinni boshqa omad beraymi? Albatta. Hozir siz navbat siz bersam, siz qo'lingizda nima hunaringiz bor? Man tanimayapman. Sizni yaxshi taniyapman. Siz o'zingiz kelishgan, ezigina, do'mboqana, otboqana, o'sha masxara bor. Hozirda man kasb o'zgartiryapman. Qanaqa sizga? Hozir man ho'kizman aka. Ho'kiz o'rniga chiqdi. Mana bizda ho'kiz shu bo'ladi. Ha, Bunaqangi ho'kiz bor. qanaqa ho'kiz? Haligi bor narsani yo'q qiladi, yo'q narsani qaytadan bor qiladi. Buni ho'kiz demaydi. Ho'kiz desang, haligi ho'kizni tushunishiga boradi. Fokus degan? Ha, ho'kiz. Ha, fokus deymisan. Fokuslik. Ha, fokus o'ynashni bilasanmi? Bo'lmasamchi. Hamma fokus bilasan. Bir sanashda turgan, yurgan, o'tirgan hamma odam uxlaydi. Rostdan? Ayye. Keyinchi. Ikki desam muzikantlar ham uxlaydi. Keyinchi. Uch desam siz ham uxlaysiz. Man ham uxlayman. Uxlayman. To'xta. Hammani uxlatib qo'ysang, tomoshani kim ko'radi, nodon? Tomoshani nima qilasiz? Ha. Hammani uxlatib qo'yib, sekin bir boshdan cho'ntaklarda operatsiya qilasiz. Qanchaga? Ha, o'g'ri bo'lmasan chinda. Bunaqa fokusi boridan yo'g'i yaxshi. Yo'q, yaxshi. Mana bu qo'ldan keyin. Yo'q, haqorat. Gunoh bo'ladi. Dollar topgan hozir. Dollar topmay qo'yaversa masxarabozligi. Yana boshqasi bor. Qanaqasi? Mana qarang nima aka? Bu boshingga yo'q qalpoq. Hozir bu nisiyat bor. Ey, to'g'ri gaplashyapman man senga. Qalpoq emas. Nima bu? Bu волшебный шляпа. Ha, ruschasiz?